Assalomu. Bugungi biz Minecraft o'yinini o'ynaymiz. Ukam bilan выживание qilamiz. Let's go! Ketdi, daraxt chopamiz. Daraxt chopamiz. Man skinimni ko'rsatib qo'yay. Mana skinlar o'sha eski. Maskenal boy, men ham blogerman. Yag'inchi bloger. Men ham tanisizlar. Xo'p, birinchilar, biza birga bo'lishimiz kerak yozgacha. Shundaymi? Yuzni 100ga bo'lishimiz kerak. Birga deganda o'sha. 100ga. O'sha 100ga bo'lishimiz kerak. Iltimos, obuna bo'lib qo'ying, haymi? Obuna bo'lgan 1000 ta bosinglar. 1000 ta, 1000 ta like, 1000 ta obuna. Shu qancha video chiqaramizlar? Mehnat qilyapti. Mehnat qilamiz. Sizlar uchun o'zi. Lekin nima obuna bo'lmaysizlar? Shuni pastga tushib qo'ymoqchi bo'lib, obuna bosib qo'ysanglar bo'lar-ku. Xo'p. Sizlar uchun arzimagan ish, biz uchun necha soat telefonda video chiqarish, nima qilish, Bu hacker ishida. Nimada qiyin, yomon qiyin. Yomon qiyin, 2 soat vaqtingiz oladi. Men 2 soat telefonga o'tiraman. Shuni pastga tushib obuna bo'ling. Tushundingizmi? Daraxt chopamiz birinchi navbatga. Qani, sen qayerga ketding? Mana. Keyin. Ha, ko'ryapsanmi? Ibi. Ibi qishloqcha oldiga paydo bo'lamiz. To'xta, to'xta, to'xta. Temirchimni maniki. Maniki. Olsang, Non olaman, Bahodir. Non olaman. Ana o'zing ko'r. Qilichi be. Mana. Ey, obsidian qoldirmading. Evet, sizlar narsa bormi? Sho'lcha olamiz uyga. Man kompot sizlar narsasi bilasiz, bilsang. Ha. Kompot sening narsasi yo'q. Ya, bir qam yo'q. Biz kompot bilan o'ynamaymiz-ku. Hatto teaser bilan ham o'ynamaymiz. Shu blogerlarni yaxshi ko'raman-da. O'sha blogerlar bilan o'ynashimiz uchun man aytaman, nechta bo'lishim kerak? 70 mingta bo'lishim kerak. 100 mingta bo'lishimiz kerak. Qanaqa 100 mingta? 100 mingta bir degani. 70 mingta bilasizlar-ku, o'sha bo'lishim kerakman. Keyin o'sha bizda nimada Toshkentga yashaydi. Toshkentdan man aytaman, kompyuter o'ynayapku. Telefondagi Bedrock ja kompyuterdagi mana o'shanaqa telefonga nima telefoni bor. Ko'rsatdilar. Ammo ko'pim. Videoni oxiriga ko'rsataman. Man ko'rdim, mana mototsiklni. O'shani o'ynayman man. Tezroq kanalimizni 70 mingta qilinglar. Birga emas, 70 mingta qilinglar, iltimos. O'shalar bilan o'ynayman. Mana Pechka Jon bilan o'ynayapman. Hamma blogerlar bilan. Sanju, Klaus, qalay. Qo'ldan kelgancha hamma blogerlar bilan o'ynashga harakat qilaman. Siz obuna bo'lsangiz. Bak, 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 ham bor, bak ham bor. Ha. Bak, ketasan. Deezer, enki bor. Men rekordni o'ynayotgan Deezer. Men rekordni O'shalar bilan o'ynaymiz. Tezroq bir kadan ham o'tishimiz kerak. 70 mingta olamiz. Iloj kelgancha. Savoling, buni ham bu. Mana sizlar qo'shib beraymi? Nima bo'ldi? Davronga. To'rt video boshiga shu. Nima qilyapsiz? Shunaqa anavi tahlillar shunaqa qilib rasm qo'yish esimga kechasi. Shunaqa qilib. Oz daraxt video qaytaman. Bola cho'belik toshkalaymiz. Sizlar bitta qo'shib Oy, jonim ketdi. Sizlar bitta qo'shib bering. Ayt. Давай. Bolalar zo'r bo'ladi. Yiqilsam ham yugurib keladi. Bir ikkalab yiqilgan mashinada. Stolsdan uralib. Jo'ra. O'sha odamlar yo'limizni bekorlar. Islayman. Jo'ra. Obunachi, o'zim mikrofon baland bo'lyapti, uni mikrofon to'g'rilab qaytaman. To'g'rilab oldik mana. Gapir endi. Senga bitta maslahat, real bilan. Qanaqa real? Ey, obunachi, komment yozib yuboray. Kim real, kim Barsa. Komment yozib yuboray. Barsalar obuna bo'lsin, reallar like bo'lsin. Tushundingizmi? Bosinglar. Ko'ramiz kim Barsa, kim Barsa bo'lsa obuna bo'ladi. Obunachim ko'paysa, demak, man obunachim Barsa bo'ladi. Agar like ko'payib ketsa, man obunachilarim real bo'lar ekan. Ko'ramiz. Ko'ramizda? Ha. Qayta Devonamsan. Ha? Yo'q, Shunaqa bo'lsa, shunaqa. 100 000 pul bermaymiz. Evet. Agar real bo'lsa, hammaga 100 000 berasan. Real yutsa, man senga 100 000 beraman. Agar Barsa yutsa, sen menga 100 000 berasan. Bilan? Ha, bo'ldi, kelishdik. Kelishdik. Keyin qo'ylo. Da. Da, kel. Qanisan? Qanisan? Ha. Qani, qani, qani. Keyin qo'ylashamiz. Oh, oh. Besh tashladik. Oh. Tamam. Obunachilar, ko'ramiz. U bilan tahorat bo'lsa tashlaydi. Shuni o'tishim kerak. 100 000 ishlab olamiz. Taqillatib post tashlaydi. Просто qiyin. Obuna qiyin emas. Obuna. Like bosinglar. Obuna. Video olyapmiz. Ha, olyapmiz. Sizlarga eng zo'r qo'shiq. Ay, yuzimni ko'rsatgan mana. Sizlarga eng zo'r qo'shiqlarni sizlarga. Qalaysizlar? Timur. A, shu nega yuzimni ko'rsataymi? No. Yuzimni ko'rsatsam shuni. Aytaymi nechta bo'lsam? Bir bo'lsam, yo'q. 400 obunachi biladi-ku, 400. O'shanga shuni yuzini ko'rsataman. No, Ana shu negerni yuzini No, bro. ko'rsataman. Tushundingizmi? Kamera o'chirdim. Yuzim ko'rsatma. Ko'rsataman. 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 400 bo'lsin. Mana shu o'ynamayman. Ketaman. Ketaman. Uchib ketaman ertaga. Amerikaga. Uni man katta bo'lib suraman keyin O'zbekistonda. O'zbekiston. Rossiyaga ketaman. Rossiyaga o'zim. Rossiyaga aman, Rossiya jo'ramlar yeyib ichaman deb. Ne, короче, biza выживание qilishimiz kerak. Ha, sizlarga bitta sizlarga bitta qo'shiq aytaymi? Ana. Satti, satti, satti. Esimga yo'q. Keyin, bu video ikkinchi qismi ham bu. Sizlarga sigma boy aytib beraman. Deydimi? Ana. Ikkinchi qismi ham bu. Sigma boy, sigma boy. Jim, to'xtab tur, jim, jim. Bu video ikkinchi qismi ham bu. Ikkinchi qismi chiqishi uchun necha obunachi? 170 ta-ku. 230 ta obunachi bo'lsin, shu video ikkinchi qismi chiqadi. Uni qiziq video chiqishi uchun Obuna bo'ling. Ha, PUBG'ga man qo'shishim uchun shu obuna bo'ling. Free Fire bunaqa. PUBG, Free Fire, hamma kira Java kompyuterdak bu-ku, o'shani ham. Qanaqa blaster quroli. Study modli o'ynaymiz. O'zi oladi. Ham o'zi o'tib qaytamiz. Aytdim. Ibi! Blok qo'yib yubordim. Bizda basharing yo'q. Qo'shni qilichim bor, tushundingmi? Nima O'shada deyapsiz? ketayotganingizni tushundingmi? Bizlarga qilam. Qilmayman. Qilmaysan? Qo'shiq aytaman. Emas, senga. Olib qo'y buni. Nimani? Uy yashagan payt akkordga kerak bo'ladi. Ular nima yeb ketgan? Ey, kerakmi senga? Ketdi. Ha, kerak. Qanaqa kerak? Kerak yo'q, kerak ekan. To'xtali. Bilaman. Qo'yib qo'yaymi? Qo'qili, qo'qili. Toshmanni tosh. Film yo'q. Film unaqa yansa kerak. 2, 3. Katta Yana film 3 ta. ochamiz, a? Film ochamiz. Ulgudek katta film ochamiz. Tushundingmi? 3 топор. Кирка, qilich. Keyin лопата. Лопата bitta. Böyle. Temir topdingmi uni? Yo'q. Voy, qo'l ketdim. Bir tugatdim. Yo'q, a, agar urma ikki. Ha, nasıl? Ay, ikki. Bitta bitta qo'shiq aytamiz. Berstagim qani? Sizlar bitta qo'shiq aytamiz. Mata matani, mata matani. Aytmi? Kulgili qilishadi. Топор. Qilich yasam nima qilaman? Qilichim bor ekan. Manga ber. Топор, лопата. Bildi. Hamma narsani tepaga qo'yib qo'yamiz, keyin joylashtiramiz. Tepaga qo'ydik. Xo'sh, qilich. Кирка, топор, лопата. Ha, bu kerak bila. Tamam. Ular ikki ya. Bularni yo'q. Bunaqa urma. Somonni urg'u bor-ku, shunaqa. Urma. Hey. Sen nima kerak? Ha. Xo'sh. Ikkita şey. Du, du, du. O'zimiz uy qurishimiz kerak. Uy qurishimiz kerak. Va bog'ma chiqaraylik. Biz bitta o'ynashimiz uchun u gap tugayapman, notebook o'ynashim uchun biz o'rnini likelan shaqillatib bosib tashlaylik, shunday. Ha, bir topilsak, nasib qilsa, notebook o'ynaymiz. Iloyim. Notebook o'ynaymiz. Notebookdan zo'rroq o'ynaymiz. Notebook o'ynaymiz. Sizlar Temur, obunachi, sizlar Temur bo'ldi. Agar video qisqa bo'lsa, uzr. Yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, like bossang, sizlar Temur. Xayr.